o'g'ri. Hikoya. Nabirahim o'qigan. Otning o'limi itning bayrami. Maqol. Kampir tong qorong'usida xamir qilgani turib, ho'kizdan xabar oldi. O, ho'kiz yo'q. Og'il ko'cha tomondan teshilgan. Dehqonning uyi kuysa kuysin, ho'kizi yo'qolmasin. Bir qop somon, 10-15 ta xoda, bir aro qamish, uy. Ho'kiz topish uchun necha zamonlar qozonni suvga tashlab qo'yishi kerak bo'ladi. Odamlar dod ovoziga o'rganib qolgan. Birovni eri uradi, birovning uyi xatga tushadi, ammo kampirning dodiga odam tez to'plandi. Qobil bobo yalang bosh, yalang oyoq, yaqtakchang og'il eshigi yonida turib, dag'-dag' titraydi. Hammaga qaraydi, ammo hech kimni ko'rmaydi. Xotinlar o'g'rini qarg'aydi, it huradi, tovuqlar qaqillaydi. Kimdir shunday kichkina teshikdan ho'kizi sig'ishga aqli ishonmasligi to'g'risida kishilarga gap ma'qullaydi. Qobil boboning qo'shnisi burunsiz 50 yoshga kirdi. U og'ilga kirib, teshikni ho'kiz bog'langan ustunni diqqat bilan ko'zdan kechirdi. Negadir ustunni qimirlatib ham ko'rdi. So'ngra Qobil boboni chaqirdi va pang tovush bilan dedi: "Ho'kizing hech yaqin ketmaydi, topinadi." Uning og'ilga kirib qilgan taftishi Qobil boboga bir umid bag'ishlagan edi. Bu so'zi haddan ziyoda sevintirdi. Chol yig'lab yubordi. "Xudo xayr bersin. Ola ho'kiz edi." Odamlar o'g'ri devorni qachon va qanday asbob bilan teshgani, ho'kizni qaysi tomonga olib ketgani, uni qaysi bozorda sotishi mumkin ekanligi to'g'risida bahslasha-bahslasha tarqaldi. G'avur bosildi. Qobil boboning kampiri yig'idan to'xtab, 50 boshini duo qila ketdi. 50 boshi o'g'ri teshgan yerni yana bir ko'rdi. Qobil bobo qo'l qovushtirib, uning ketidan yurar va yig'lar edi. Yig'lama, yig'lama deyapman. Ho'kizing oq boshdan qon ostidan chiqib ketmagan bo'lsa, topinadi. Eliboshi ho'kizni juda naqd qilib qo'ydi. Go'yo u ko'chaga chiqsa bas, ho'kiz topiladi. Bu xudoyallag'ur shunchalik qilgandan keyin bir nima berish lozimda. Tekinga mushuk oftobga chiqmaydi. Bu odam 50 boshi bo'lish uchun ozmuncha pul sochganmi? Ming boshining bir o'ziga 700 bog' beda, bir toy bergani ma'lum. Poshxonlikdan oylik yemasa, Qobil bobo hamyonni qoqishtirib, borini 50 boshiga berdi. Yana qancha duo qildi. 50 boshi beto'xtov aminga xabar qilmoqchi bo'lib chiqib ketdi. Kechqurun Qobil bobo aminning oldiga boradigan bo'ldi. Quruq qoshiq og'iz yirtadi. Aminga qancha pul olib borsa bo'ladi-a? Berganga bitta ham ko'p, olganga 10 ta ham oz. Choli kampiri kengashib shunday qarorga kelishdi. Bu chiqim oxirgi va ho'kizni bo'ynidan bog'lab beradigan chiqim. Shuning uchun pulni yuzga qarash aqldan emas. Qobil bobo ro'bara bo'lganda amin og'zini ochmasdan qattiq kekindi. Keyin bag'baqasini osiltirib kuldi. Sigiri yo'qoldimi? Yo'q, sigir emas. Ola ho'kiz. Ho'kizmi? Ho'kiz ekanda, ha? Ola ho'kiz. Tavba, tavba. Bor yo'g'im shu bitta ho'kiz edi. Amin chinchalog'ini ikkinchi bo'g'inigacha burniga tiqib kuldi. Yo'qolmasdan ingari bormidi? Qanaqa ho'kiz edi? Ola ho'kiz. Yaxshi ho'kizmidi, yo yomon ho'kizmidi? Qo'sh mahalli yaxshi ho'kiz birov yetaklasa ketaveradimi, ha? Bisotimda hech narsa yo'q. O'zi qaytib kelmasmikan, ha? Birov olib kelsa qaytib kelaver deb qo'yilmagan ekanda, ha? Nega yig'lanadi, ha? Yig'lanmasin. Qobil bobo yerga qarab tik qoldi. Qirg'irasangmikan, ha? Dedi amin chinchalog'ini etigining ostiga artib. Suyunchisi nima bo'ladi? Suyunchidan chashna olib kelganmidi? Aminning bu gapi Qobil boboga "Mana ho'kizing" deganday bo'lib ketdi.
Kam bo'lmang, dedi pulni uzatib. Yana xizmatingizdaman. Men betoqton Prestonga xabar beraman. O'zi chaqirtiradi. Bir hafta o'tdi. Bu bir hafta ichida kampir duoning zo'ri bilan qult ochadigan Azayimxonga obdasta gardon qildirgani qatnab yarim qop jida, uch yalpish tovoq juhori, ikki kalava ip etdi. Ammo ish chiqmadi. 8-chi kuni Qobil bobo yana Aminning oldiga bordi. Aminning tepa sochi tikka bo'ldi. Ha, o qizni uylariga eltib berilsinmi? Axir borinsin, arz qilinsin-da. Fuqaroning arzga borishini arbobning izzati bo'ladi. Qobil bobo yor do'stlari bilan kengashdi. Pristavga puldan boshqa nima olib borsa bo'ladi. Ma'lum bo'ldiki, uni begim degancha kishining beli sinar ekan. Uchta tovuq, garchi biri kurk bo'lsa ham, Qobil boboning o'zidan chiqdi. 100 ta tuxumni qo'ni qo'shni yor birodarlari o'zaro yig'ib berdi. Ammo bu tortiq bilan tilmoshdan nari o'tib bo'lmadi. Tilmosh tortiqni oldi va beto'xtov pristavga yaxshilab tushuntirishni va'da qildi. Cholning butun bo'g'inlari bo'shashib ketdi. Keyin tutaqishdi, ammo ko'rdi. Bir narsa deya oladimi? O'ynashmagin arbob bilan, seni urar har bob bilan. Yaxshilab tushuntirilgan pristav bitta kulangir, bitta farangi tovuq 3 so'm pulni olgandan keyin Qobil boboning baxtiga beto'xtov hokimga xabar beraman demasdan Aminning huzuriga bor deb qo'ya qoldi. Amin 50 boshiga borilsin dedi. Gumoningizni ayting bo'lmasa, dedi 50 boshi tajang bo'lib. Kim olganini men bilmasam, avliyo bo'lmasam, olgan odam allaqachon so'yib saramjon deganda, uzoq demasangiz, erinmasangiz, konchilikka borib terilarni bir qarab chiqing. Ammo terisi konchilikka tushgan bo'lsa, allaqachon charm bo'ldi. Xudo biladi, kavush bo'lib bozorga chiqdimi? Endi bizga juda qiyin bo'ldi-da. Peshalam sho'r bo'lmasa, dedi chol yerga qarab. Yosh bolamisiz? Nega yig'laysiz? Kap-katta odam, bitta ho'kiz bo'lsa bir gap bo'lar. Xudo ajalga to'sin bersin. Ha. Men qaynatamga aytayim, sizga bitta ho'kiz bersin. Bitta ho'kiz odamning xunimi? Ertasiga 50 boshli Qobil boboni boshlab qaynatasi Egamberdi paxtapurushning oldiga olib bordi. Paxtapurush cholning holiga ko'p achindi. Yerini haydab olgani bitta emas, ikkita ho'kiz berdi. Lekin kichkinagina shartı var. Bu şart kuzda ma'lum bo'ladi.